Aytar edi onam menga yoshligimda, shu so'zlarim unutmagin jonim bolam, yolg'on so'zin olib tashla lug'atingdan, boshing uzra qilich serkab tursalar ham, avvalambor sotqin fe'llar ila yurma, ular bilan o'tirmagin, yotma, turma, seni sotgan do'stingni ham sota ko'rma, peshonangga miltiq tirab so'rsalar ham, haqiqatni izla bolam toliqmayin, do'st tanlashda hushyor bo'lgin, hovliqmayin, desang badfe'l kishilarga yo'liqmayin, mardlarni quv sendan yuzin bursalar ham, inson qocha olmas ekan gumrohlikdan, kabirayu ham sag'ira gunohlikdan, hazar qilgin har on yolg'on guvohlikdan, eritilgan qo'rg'oshin ila ursalar ham, haq yo'linda to'siqlasa ming bir harsang, bolam bolam emasdirsan ortga qaytsang, ko'zni yumgum men xotirjam haqni aytsang, suyagingdan imoratlar qursalar ham, seni boqdim odamlarga ibrat bo'l deb, yaxshiga do'st yomonlarga nafrat bo'l deb, Xolid ibn Valid kabi ummat bo'l deb.